Mijozlar segmentatsiyasini analiz qilib borish. Ya'ni segment, uchta segment bor. Eng glavniysi nima bo'lishi kerak? Mana shu segmentni bilmasangiz, mijozingiz kimligini bilmaysiz-da. O'shanga qarab siz narxlaringiz ham, lokatsiyangiz ham, remontingiz ham bo'lmaganligi uchun mejdi qolib ketmasligi kerak. Eng yomoni mana shu sinfni o'rtasida qolib ketmasligi. Arosat deydi. Mana bu yerda, mana bu yerda qolib ketsangiz, aniq o'zingizni mijozlaringizni sinfini bilmasangiz, kimga xizmat qilishingizni bilmasangiz, siz mana bu o'rtasida tushib qolsangiz, arosatda qolib ketadi-yu. Mijoz bilmaydi, sizni mahsulotingiz yuqori klassga mo'ljallangan bo'lsa, bilmadingizda yuqori sinfligini narxini arzon qilsangiz, ular shubha bilan qaraydi. Cho'ta ni to deydi. Lekin pastki sinf ololmaydi u narxga. U deydi cho'ta qimmat. O'shaning uchun sinfni qaysi biriga daje kirishligini ham bilishingiz kerak. Yuqori sinf o'zi 4 taga bo'linadi. Sizniki luxurymi, luksmi, premium yo elita klassmi? Qaysi biri? Misol uchun luxury eng balandi. Millionlab oyiga, kuniga topadiganlar luxury. Misol uchun individualni ular zakaz qiladi, masalan, individualni Ferrari, misol mashina oladigan bo'lsa ham, seriyali narsa olmaydi ular. Bu eng qimmat gostinitsalarda eng qimmat narsalarni nima qiladi? Sizni mahsulotingiz shunga moslangan bo'lsa, xuddi shunaqa ko'rinishda bo'lishingiz kerakda. Individualni uje podxodda bo'lishingiz kerak. Endi sizniki lyuks bo'ladigan bo'lsa, uje luxuryga ketadigan narx bunga ketmaydi, buniki arzonroq luxurydan. Uje seriyali odamlar uje lyuks. Premium bo'lsa, undan ham uje pastroq bo'ladi. Elitasi eng pasti, ya'ni yuqori sinfi eng pasti elita bo'ladi. Narxingiz, remontingiz, joylashgan joyingiz hammasi sinfga ta'sir qiladi. Hammasi. Bittasini aytib beruvdi. Aytmadim. Restoran ochgan. Qo'randalar ko'p bo'lgan, normalni. Ancha pul kelganda, keyin aytgan, yaxshi bo'ldi deb. O'zi oddiy bo'lgan joyi. Remont qilgan keyin. Zo'r qilib, lyuks qilib remont qilsa, uje hech kim kelmay qolgan. Chunki klass o'zgarib ketib qolgan. Uje pastki sinfki bo'lgan, uje o'rta yuqoriga chiqib ketib qolgan. Kirganda endi bu sinf kirsa, bu sinf kiradi, remonti zo'r, maniki deb kiradi restoranga. Lekin narxini qaraydi, arzon. O'sha eski oldingi narx qolgan-ku, arzon. Cho'tta ni to betta deydi, bu chiqib ketadi. Tushunasizmi? Endi bu sinf, bu nima bo'ladi? Remontini qaraydi, vau, ovqatlar qimmat bo'lsa kerak edi, bu vapsh kirmaydi. Postoyanno kirib turgan joyiga ham endi bular kuchayib ketdi, restoran qildi. Oddiy misol uchun obshipit edi. Endi restoranga o'xshab chiroyli remont qildi, obshipitda qoldingiz, lekin shunga moslab restoran bu klassga yoki bu klassni pripashteniyasida qilib qo'ydingiz-da uje. Kirmaydi. Tushunmay o'tirasiz. Arosatda qolib ketdingiz-da, tushunasizmi? O'shaning uchun mana shu sinfni kim klientim, kim qaysi sinfga kiradi degan narsani oldindan bilib olishingiz kerak. Misol uchun mana parfumeriyada ham bu narsa bor. Yaxshi narsani arzon qilib qo'ysangiz, faqat pastki sinf oladi. Arzon qilsangiz, lekin u zo'r bo'lsa ham narxini arzon qilsa, mana bu sinfga shubha bilan qaraydi, olmaydi, hech kim olmaydi. Chos, vapshe hech kim olmaydi. O'zimizda mana bular ko'rib, to'g'rimi yo'qmi mana? Turkazda bo'lgan narsani yoki bo'lsa ipodromda. Astatga mol bor edi, misol uchun. Sebestoymizda ham boy aytdim-ku, sotib olish kerak, aksiya qilib. Bularga berdim. Bular arzon qilib qo'yuvdi, sota olmadi. Vapshe sot, keyin narxini oshiruvdi, sotishni boshladi. Shonsizlarmi? Arzon qiluvdi, men endi qutulishim kerak. Moldan qutulishim kerak. Astatga, menga hech qanaqa uni foydasi kerak emas. Men pulimni yechib olishim kerak. Keyin bularga berdim, arzon, mana o'zi narxida beraman. Lich bu ustiga ozgina qo'yib sotib yuboring dedim. Bular shu arzni ustiga qo'yib sotish boshladi, vashcha ketmadi. Lekin qimmatroq qiluvdi, ketish boshladi. Tushunasizmi? Nega? Ularni joyi уже past sinf emas-da, o'rta sinf. Lekin uni ipodromga, ana podzemkalari odamlar o'tadigan bor, eng pastki sinfga arzon narxda qo'yuvdi, ketdi, sotishni boshladi. Bir xil mahsulot.